Assalomu alaykum hammaga aziz do'stlar, aziz obunachilar, charchamayapsizlarmi, sog'omonmisizlar, sizlar bilan har doimgidek men Hasanman, sizlar Hasan Himmatov YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Aziz do'stlar, bugun biz xolani uyiga mehmonga keldik. Ancha vaqt do'stlar video chiqara olmadik. O'zimizda shaxsiy ishlarimiz bilan bo'lib, xudo xolasa bundan bu yoqqa ketdi do'stlar, bu yoqqa har kuni videolar chiqib boradi. Aktiv bo'lamiz, har doimgidek bitta-bitta likeni bosib qo'yamiz. Hozirdan bu yoqda yangiliklardan devor buzib tashlanibdi. Kelmaganimizga ham 10 kun bo'libdi do'stlar. 10 kun bo'lib xolani uyiga umuman kela olmadik. Bir sizlarga xolani ko'rsataylik deb kelyapmiz. Uyda bo'lsa bo'ldi endi xola. Ey, derazalarga lattalar tutib qo'yishibdi. Derazalarga lattalar adyol matolar qo'yib qo'yishibdi. Ey, tosh bor-ku. Uyda yo'q ekan aziz do'stlar. Uyda yo'q ekan. Sizlarga bugun bir xolani ko'rsataylik dedik. Ishchimiz bo'yicha xolani masalan mazasi qochgan deb eshitdik. Shundan keyin davolanishga ketganmi? Uyda yo'q ekan do'stlar. Nargi tomondan bir ko'rsatib o'tamizmi? Balki u yoqda kimdir bordir. Qoplab u yoqqa o'tishgandir. Balki bu yerda ham hech kim yo'qmi deymanda. Juda ham ko'pchilik obunachilar xolani sog'inib ketishgan edi va ko'rsating, qachon borasiz, qachon borasiz deb. O'zim endi hammani o'zining shaxsiy ishlari bo'ladi, shu ishlar bilan bo'lib umuman video ham chiqara olmadik va bugun videolarni boshladik. Xudo xolasa bu yerda hech kim yo'q, jimjit xolani uyi. Finaldan keyin ketishganmi deymanda. Finaldan keyin ketishibdi. Ishqilib tinch bo'lsa bo'ldi. Xo'p, endi do'stlar, hozir Muborakka qarab yo'lga chiqamiz. O'sha Dilnoza, Dilorom opaydan. Dilorom opamiz uyiga qarab yo'lga chiqamiz do'stlar. Dilorimizga uy olmoqchi edik, 30 million deyishdi. Keyin biz xalqqa aytdik, xalqdan 20 million yig'ildi o'sha payt. Keyin yana 3 million yig'ildi. 23 million so'm общий summa yig'ildi do'stlar. Shuning uchun hozir Dilorom opamizga o'ziga pulni topshiramiz borib va opamiz xohlasa yana harakat qilib yo qarindoshlaridan olib bu qilib o'sha yerni olishi mumkin, xohlasa boshqa uchastka olib uyga harakatni boshlashi mumkin, lekin biz aniq tayinlaymiz yer olsin. Boshqa narsalarga sarflab yormasligi uchun biz tayinlab aytamiz do'stlar. Bo'lmasa Muborakka qarab yo'lga chiqamiz aziz do'stlar. Undan keyin juda ham ko'pchilik oilalar bizni kutib turibdi do'stlar. Murojaatlar 20 talab bo'lib ketgan. Hozir yordam berish bo'lgan shart bo'lgan oilalar bor. Muborak bizga juda ham uzoq uyqu berardik harakat qilib, lekin bizga juda ham uzoq. Muborakka har kuni qatnay olmaymiz. Juda charchatadi. Bitta borib kelishdi o'ziga 2,5-3 soat vaqt ketib qoladi. Uy qilishni iloji yo'q. Shuning uchun naqd pulni berib qaytamiz va murojaatlar juda ham ko'payib ketgan. Sirdaryoga qarab yo'lga chiqaman ertaga do'stlar. Shunaqa gaplar, layklarni bosib kuzatishda davom etamiz. Hamma yoq jimjit. Oldinlari odam ko'p bo'lardi. Finaldan keyin jimjit bo'lib qoldi hamma taraf. Layklarni bosamiz, biz Muborakka yo'lga chiqdik bo'lmasa. O'rtoqlar, biz Dilorom opamizning oldiga keldik. Xudo xohlasa omonatini beramiz. Ya'ni 23 million so'm pulni bugun berib ketamiz. Kim bor ekan o'zi bu yerda odam bor? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz opa? Charchamayapsizmi? Yaxshimiz. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshi. Vaziyat zo'rmi? Zo'r, o'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, yaxshi. Zerikmayapsizmi? Yo'q. Ha, yaxshi. Xullas opa, sizga video qildik. Umumiy summa 23 million so'm pul yig'ildi. Bu pullarni bugun sizga berib ketamiz, sababi kuni bir 30 millionga uy qurdik. Obunachi ko'rsatdi. Videoni ko'rdingizmi, ko'rmadingizmi? Ko'rdingizmi? O'sha uyni olsaymi dedik. 30 million ekan, pulimiz yetmadi. 23 million so'm pul yig'dik. Shunga biz o'zingizga bersak, o'zingiz yovusha uyni harakat qilib ishlab ozroq berib qo'yibman, yo bo'lmasa boshqa joydan yer olib harakat qila olasizmi uy qilishga? Qilasizmi?
shunaqa qilsangiz biz sizga pulni berib ketamiz. Chunki biz bu yoq muborak uzoqda 1.5 soat yurib kelamiz. Bu yoqda qatnab uy qilishimiz umuman iloji yo'q. Agar qarshida bo'lganingizda biz sizga bu yoqdan uy boshlardik. Shuning uchun nima deysiz? O'z planlaringiz qanday? Biron bir ko'zlab qo'ygan joyingiz bormi yo? Agar pulim bo'lsa, bir oy to'g'rida 3 millionlik uchastka tagi bor, ana shu yangi Qaraqumda bu yoqda. Bu unaqasi. Yangi Qaraqumda bu yoqda. Istiqlolda, istiqlolsiz chetiga qarab bu tarafiga bor dedi. O'sha borgan joyimizga yaqin joyda 3 millionga yer bor dedi, to'g'rimi? Bor dedi bu tarafiga-da. Juda arzonaga, necha sotiq ekan? Sotiqmi shu 6 sotiq, 10 ta uchastka tagi bor deyapti-da menga. 3 millionga 6 sotiq beradimi? Ha. Zo'r ekan-ki. O'shani bir sizga aytmoqchi bo'ldim, keyin yana bir ona aytmabsiz. Siz o'zingiz qarang. Endi uni 30 million dedi, 30 millionga qimmatmi-da u? Nima deysiz? 30 millionga qimmat-ku. Sizga baribir ana qilish kerak, uni sharoiti ana bo'lib qoladi-da. Yer ham katta ekan. Ha, endi muborak, endi juda ko'pchilik obunachilar juda arzon ekan, zo'r ekan deyishdi. Yo'q, soliqni katta soladi. Ha, 12 sotiq joy. Muborak sharoitida 30 million so'mga u yer qimmat ekan o'sha. 3 xona qurib qo'ygan joyi bilan muborak sharoitida qimmat ekan do'stlar. 3 million so'mga 6 sotiq yer berar ekan. Bo'lmasa qarang, bunday qiling. Buyog'ga o'z harakat qilasiz. O'g'lingiz nima dedingiz? Qayerga ishga ketgan dedingiz? O'g'lim keldi. Keldimi? Necha yosh o'g'lingiz? Hajidan kelgan bir mamay bor ekan, o'shani yukini tushirish deb bir oshnasi keldi-da. 15 yoshgada. 15 yoshda. O'g'lingiz bor ekan. O'g'lingiz bilan, qizlaringiz bilan harakat qilib shu uyda bo'lsa o'zingiz harakatni qilaverasiz. Biz bu yoqqa kela olmayman. Yaqin bo'lganda o'zim ana qilardim shu yerda. Yo'q, o'zi harakatini qilgandan keyin siz chaqirsam, o'zingiz kelib bir ana qilib ketasiz. Mayli, ishni siz boshlayvering. 23 million so'm pul sizga. 23 millionni oling. Xohlasangiz sanab oling. Yo'q. 23 million so'm, 3 millioniga bo'lmasa o'sha yerda oling 6 sotiqda. Qolgan 20 millioniga fundamentni boshlang. Ishlarni tushirib, sekin-sekin boshlab harakat qilavering. Ish jarayonlari ketayotganda men yana kelamanda. Shu video qilib, obunachilarga ko'rsatib o'taman. Qani, nima ishlar bo'ldi? Nima ishlarga sarflayapsiz? Keyin yana anonsi balalar bor ekan, Bahristan deganga narvon qilingan balalar 50 mingdan ekanda, metr narvon. O'shanga, masalan, endi nechta uy qursak, shunga qarab narvon sotib olaman. Shunday qilib. Shunday bo'ladi-da. Qarab ana qilavering. Biz nimaga qancha ishlatyapsiz, keyin ko'rsatib o'tamiz obunachilarga. Qarindoshlar yoki kimdir qarz so'rasa bermang. Yo'q, yo'q. Pulni o'zingiz ehtiyot qilib saqla olasiz. Obunachilar yozishdi, o'g'irlab ketmasin, o'g'irlab. O'zingiz o'g'irlatmaysiz, ha? Yo'q. Bo'lmasa sizga sog'lik. Sizga rahmat. Siz o'zingiz yaxshilab, mahkam bo'lib, bu yoqqa harakat qilavering. Obunachilar mana shuncha qo'ldan kelgancha yordam berishdi. Obunachilarga rahmatlaringizni bilsa bemalol aytsiz buni. Akalar, opalar, sizlarga rahmat. Qancha yordam berganlaringiz uchun sizlar mendan qaytmasa Xudodan qaytsin. Sog' bo'linglar. Hammaga kattakon rahmat. Videoga like'larni bosib qo'yamiz. Xudolasa do'stlar, biz uddaladik deb o'ylaymiz. Chunki 23 million so'm pul ham bu yerdagi sharoitda juda katta pul. 3 millionga yer olsa 20 millionga uyni qurib tashlasa ham bo'ladi. Bu yoqqa harakat qilasiz. Chaqiraman. Xudolasa bo'ldi. Ishni boshlayvering. Ishni boshlab siz mana kela olmayman deyapsiz-da. Bo'lmasa shu yerdan ana qilib sizni chaqiraman. Uyni qurganimdan keyin masalan 2 xona quraman, 3 xona qurarman. Sizni chaqiraman, bir ko'rsatib yana anaqasini yopib berganingiz ana qilib ketasiz-da. Bo'ldi, bo'ldi. Ishlaringiz boshlanaversa men o'zim ko'rsatib o'taman obunachilarga. Mayli, sog' bo'ling, omon bo'ling. Yo, biz qaytamiz, ishlarimiz juda ham ko'p. Pulni ehtiyot qiling. Pulni ehtiyot qiling. Mayli, sog' bo'ling. Obunachilar duo qilsangiz bo'ldi. Bo'ldi, obunachilarni ham duo qilib qo'yaman. Mayli. Har qachon o'tirgan dasturxonim bo'yiga shunday niyat qilib o'tiraman. Dasturxonda duo qilyapsizmi? Bo'ldi. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Sog' bo'ling. Mayli. Mayli, xo'p. Xullas, do'stlar, bugungi videomiz shunaqa bo'ldi. Ertadan murojaatlarimiz juda ham ko'p. Biz Sirdaryo, Toshkent, Vodiy tomonlarga yo'lga chiqamiz. Like'larni bosib kuzatishda davom etamiz. Hammaga kattakon rahmat. Bir oilani xursand qildik degan umiddamiz do'stlar. Sog' bo'linglar. Mayli opa, sog' bo'ling, omon bo'ling. Kelamiz bemalol bo'lib. Mayli. Xo'p.